Labbay. Ochig'ini aytganda yangamning ahvollari og'ir. Kasallik o'tkazib yuborilgan. Bu yerda yotishlarni foydasi yo'q, aka. Doktor, oxirgi ilinchimiz sizdan. Bir yordam qilasizda. Yo'q, ertaga yangamga javob beramiz. Ularni shahar markazidagi shifoxonaga olib boring. Yaxshiroq mutaxassisga ko'rsating. Xo'p. Sog' bo'ling. Rahmat, doktor. Qalaysan? Yaxshimisan, xotin? Assalomu alaykum, dadas. Va alaykum. Bugun ko'rinishing ancha tuzuk. Ko'z tegmasin. Xullas, Dilobar. Nimaga mendan o'zingizni doim olib qochasiz? Axir men siz uchun hamma narsaga tayyorman. Dilobar, men jiddiy gapiryapman. Fikri xayolim faqat sizda. Menga unaqa gaplaringizni gapirmang. Men unashtirilganman. Sen baribir meniki bo'lasan. Qachon qutulaman bu shilqimdan? Rais buva, aytganingizda shartnomalarni to'g'rilab qo'ydim. Sibirga limon olib borib sotishga. Endi faqat haligi ishonchliroq, durustroq yigitlardan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Assalomu alaykum. Balki bu ishga Sharifjonni jo'natarmiz, a? Nima deysiz?
Bunda soqolini olib yursang bo'lmaydimi? Xo'p. Endi bu ish Sabirjon, sal noziroq ish. Shuning uchun bu masalani yana o'ylab ko'rish kerak. Agar foydadan 12% beradigan bo'lsak, uncha-muncha odam rozi bo'ladi. Kimdir keldi? Voy toba, mendan boshqa odam yo'qmi? Hozir ketyapman. Assalomu alaykum. Rais buva uydamlar? Kim ekan u? Tavba qildim. Qo'ling singur Elyor. Latif o'qituvchining o'g'li. Shu paytda nima qilib yuribdi? Bor chaqir og'ayning-ku. Bor chaqir. Kiraver. Kel. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Tinchmisan? Yaxshi yuribsizmi? O'tir. Rahmat. Omi, tinchlik xotirjam siqat salomat deb bo'lsin Omi. Ha, chempion. Rais bo'la, oldingizga bir iltimos bilan keluvdim. Ha. Shunaqa degan. Men senga sport zalini qurdirib beraman dedim-mi? Qurdirib beraman. Faqat hosilni yig'ishtirib olaylik oldin. Men albatta va'dam ustida chiqaman. Bolalarimiz uchun qilayotgan bu ishlaringga gap yo'q-ku. Men haligi bizam qarab turmaymiz-ku. Mana kuzga borib hosilni yig'ishtiramiz. Bahorga borib esa yangi sport zali mashg'ulotlarini boshlab olasizlar. Rahmat, lekin men oldingizga shaxsiy ish bilan keluvdim. Shunaqami? Eshitaman, gapiraver-ku. Bilasiz, onamlar anchadan beri betoblar. Shunaqami? Qarzga pul so'ragani keluvdim. Onamlarni davolatishim kerak. Ha, onang. Ancha yil xizmat qilganlar kolxozga. Xalqqa ham xizmatlari ko'p tekkan. Mayli. Onangni davolatishga pul beraman. Lekin bitta iltimosim bor sendan. Aniqroq taklif. Bu yaxshi ish. Sibirga limon borasan. Agar yaxshi foyda qilsang, qarzingni qutulasan. To'yini ham o'tkazib olasan. Nima deding? Bilmadim. Ilgari bunaqa ish qilmaganman. Qo'limdan kelarmikan? Nega kelmaydi? Keladi-ku. Agar qo'lingdan kelmaganda senga aytmagan bo'lardim. Rais buvam yomon taklif aytmadilar aka. Rozi bo'lavering. Hammasi zo'r bo'ladi. Rahmat. Sizga qanday minnatdorchilik bildirishni ham bilmayman. Ortiqcha gapdan kerak yo'ki. Shu ishni bajarib kelsang bo'ldi. O'zi qaynana yaxshi ko'rgan yigit ekansan. Osh tayyor bo'lyapti hozir. Ha, nazokat. Ha. Oshing bo'ldimi? Olib ket tezroq. Sen sabr, hujjatlarni tayyorla. Yaxshi. Bunga limonni tan narxida berasan. Xo'p, bo'ladi. Zubay mashinasiga qancha tonna ortadi? 15 tonna ortsa bo'ladi. Sizda qoshiq bormi? Ha, keni. Lekin meni pulim yo'q limon sotib olishga. Elyor, pulni kelgandan keyin berasan. Zubay yo'lda senga yordam beradi. U Rossiyaga juda ko'p qatnaydi. Qani, ol ostdan oling. Rahmat. Ol. Qani, ol. To'g'ri Dilobar yoniga borgan. Baraqa.
Voy, kel aka, kel aka, kel. Xo'sh, nima xabar olib keldingiz? Qalay? Kyotora yaxshi yuribdilarmi? Dugonajon? Qara, vafodoring keldi. Vafodor. Kuttirib qo'yish yaxshimas, choparri. Ma, qani? Yana ozgina? Yana? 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 Ma, yuvaloqqa. Hozir yetib boraman, xo'pmi? Boraqa. Sog'inib qolganlar shekilli-a, kelin poshi. Kiyo turaga bizdan salom deb qo'ying. Dilobar, men siz bilan xayrlashgani keldim. Uzoqqa ketyapsizmi? Ha. Rais buva, Zubay aka ikkalamiz Rossiyaga jo'natyaptilar. Qachon qaytasiz? Hammasi yaxshi bo'lsa, 10-15 kunda qaytamiz. Dilobar. Qaytganimdan keyin to'yni ham boshlab yuboramiz. Dilobar, bo'laqa tushlikka kech qolamiz. Sizni kutaman, Elyor aka. Assalomu alaykum, rais buva. Kirsam maylimi? Kir. Zubay aka rozi bo'ldilar. Sal arkasini qo'yib berdim. Limonga ham odam qo'yib keldim. Elyor akaning onasi kasalxonadan chiqayotgan ekan, unga ham mashina ajratib berdim. Yaxshi qipsan. Faqat bitta ish o'xshamay qoldi. Qaysi ish? O'g'li Sharif. Chenarmi gapir. Keyin nima aytdilarki, ertalab vaqtli turib seyf kalitini olib ketib qopti. Bo'pti, borsang ishingni qur. Uni o'zim topaman. Ishing bo'lmasa. Xo'p. Sen bette maişetini kıyıyordun de. Mağutu kan yutu bir ya. Ha? Sen nema o seni gönlün ki savunsa mı? Ha? Sif geldin mi kap gittin? Niye sizi çünami kaldın? Keçe İlyar'a garavsız pul bir var diyiz. Bugün yana yolige pul. Yerteki ülendirme koyarsız. Bir dinem yer miyman? O mekara bala. Sen bana pulum ki koca evli kılıyapsan mı? Ha? Sen... Bugün maşini jo'natishimi bilarmiding? Ha? Bilarmiding? Yet badaringga qusur seni. Ichgan raqingdan o'rgildim. Elyor buni sani o'rtingda nima borligini meni bilmaydi o'ylaysanmi? Dada, men... Dadajon? Assalomu alaykum. Mana kalit. Bilasanmi qancha ovora qilganingni meni? O'zingizni bossang siqilmang, dada. Dadajon, kechiring ularni. Bilmasdan olib ketib qoptiladi. Dada.
Ketyapsanmi bolam? Ha. Onajon. Endi menga fotiha bering. Yonimda. Qolsang bo'lardi. Besh kunligim bormi? Yo'qmi? Onajon, unaqa demang. Hali tuzalib ketasiz. Dada. Labi. Onam bilan shahardagi doktorlarga ko'rsating. Xo'p. Sen ham o'zingni ehtiyot qil o'g'lim. Xo'p bo'ladi dada. Onangni intizor qilib qo'ymagin. Xo'p. Qani. İlahi amin. Oy borib omon qaytgin. İlohim, yigit berim qo'llab-quvvatlasin. Allohu akbar. Yo'lim bexatar bo'lsin, bola. Boraq. Xavotirlanmang, oyi. Boraq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Latifaga? Siz Baydullaxon, siz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Qalaysizlar aka? Barakallar, rahmat. Hammasi to'g'ri bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldimi hammasi? Qanada. Bularga Latifaga fotiha bersangiz. Xo'p. Qani iloho amin. Ilohim safarlaring bexatar bo'lsin. Allohu akbar. O'g'lim. Xayr. Mayli dada. O'zingizni ehtiyot qiling. Omon bo'l. Bizdan xavotir olma. Yaxshi bordin. Xo'p, silib yog'iga mashg'ulotni o'zingizlar o'tkazasizlar. Xo'p, hammasi joyida bo'lsin. Yaxshi, sog' bo'lsin. Latifa aka. Xo'p, ular yaxshi xavotir olma. Hammasi joyida. Mayli, xo'p. Yaxshi bo'linglar. Zubay aka, mana shu ko'chadan ketaylik. Yo'q, ey. Bobu kim? Yigitni gapi yerda qolguncha arslonni boshini tursin. Rahmat. Yo'l ham tekis. Qizlarini aytmaysanmi uka? Rahmat aka. Arzimaydi. Xo'sh, Elyor, endi ko'yining joyiga tushdimi? Sharif? Yeah. Kelinglar. Ha, tinchlikmi? Salom. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Qani o'tinglar, marhamat. O'tinglar. Yaxshi keldinglarmi? Tuzumisizlar? Qalaysizlar? Xo'sh, Sharif. Mehmondorchilikni boyisi nima? Shu bitta ish bor. Bu ishga katta pul tikkanman. Katta pul bo'lsa, odam o'ldirish bo'lsa ham, a? Limon ortilgan yuk mashinasini yo'q qilsak bas. Egasini dadam mozlar yuqib boradilar. Nodir, sen men bilan mashinada qolasan. Murod limon ortilgan mashinadagilar bilan savdolashib, ularni biz aytgan manzilga olib boradi. O'h, menga qara. Egasi ko'narmikin ish qilib? Ko'ndirishing kerak. Katta pul va'da qilasan. Oldin yuk mashinasini topib olaylik. Ko'rmasdan turib biror narsa deyish qiyin. Nari borsa Qozog'iston cho'lda yurgandir. Menga qara. Kim bo'lsa ham seni yomon qiynabdi shekilla. Xafa bo'lma. O'zim oyog'ingga tiz cho'ktiraman. To'g'rimi? Bir koptok qilib tepsam xumorimdan chiqardim-da. Shoshilma.
Hali xumoringdan chiqasan, og'ay. Nima qildik Zubay aka, qornidan tatalab ketdi-yu. Bugun mana shu yerda yotib qolamiz. Mana bu yerda qozoqlar shundaqangi zo'r besh barmoq qilishadiki, ertaga bemalol yo'limizda davom etaveramiz. Nima deysiz? Rostdan. Siz nima deysiz shuda aka? Ketdik bo'lmasa. Uzoqqa ketmagan devdim-u. Ha. Yuvinayotgan yigit yukni egasi. Yonidagisi esa haydovchi. Murod. Ha. Sen borib ular bilan gaplashib ko'rasan. Aytgan gaplarim hammasi esingdami? Ha. Ko'ndirganingni qanday bildirasan? Men ishora qilaman. Bosilsam, ko'ngani bo'ladi. Nodir qarab turadi unda. Xo'p. Yaxshi. Bora qo. Suvnich pul, ko'ki. Yesdi. Bo'sh yigit. Xizmat. Yo'l bo'lsin yigitlar. Nasib bo'lsa Rossiyaga. Nima olib ketyapsizlar? Limon. Limonni ko'tara savdo qilmaymizmi? Rossiyaga borib ovora bo'lib yurasizlarmi? Yo'q, bu yigitniki. Agar kelisha olsak, Rossiyaga bormay qo'ya qolamiz. Rossiyaning narxida to'layman. Pulni naqd. Yukni tushirgach, qurtdek sanab olasizlar. Nima deysan? Nodim, tushib xabar ochi. O'ylab ko'ringlar, men hozir kelaman. Nima deysan, Elyor? Rossiyaga borganimiz bilan yo'l xarajatlari baribir shunga to'g'ri kelyapti. Endi Zubay aka, ko'p ko'rgan yigitsiz. Ma'qul bo'lsa, shu yerda ham savdolashib qo'yaveramiz. Hoy yigit, to'xtang. Pulni naqdmi? Ha, bo'lmasam-chi. Ma'qul, biz rozimiz. Bunda haydang. Mayli. Qani ketdik. Sharif Kubo. Padaringa la'nat. Ah!
kelin? Nima gap? Tinchlikmi? O'g'lingiz yarim kechasi keldi. Voy o'lay. Yana baloga yo'liqqan Elyor bilan yoqalashgandir-da. Hoy dadasi. Ko'proq yaxshilik qiling shu Elyor o'lgurga. Bo'ldi jon. Senlarning tushlaringga nuqli Elyor kirib chiqadimi deyman? Elyor bilan Zubay yaqinda Novosibirskda bo'lishadi-yu, qanaqasiga? Bu boshqasini urishgan. Elyorga tunka vaqti. Naminchi o'sha Elyor o'lgur yonini olasiz. Chachakayni o'chirgin, bilmasang gapirmagin, tushundingmi? Mag'ch qishloqni boshchi bo'laman. Kim nima qilyapti? Nima ish bilan shug'ullanyapti? Qanaqa yashayapti? Sani yaxshi bilaman. Faqat yig'lanmas. Erkalatvordi shu bolani. Bo'ldi, asalim. Sabrsamisan? Zubay bilan Elyor qatta hozir. Ha. Ana, ertaga Novosibirskga yetib boradi deyapti. Tuhmatam yo'q bilan deya. O'rgildim. Keliningiz o'zi aytyapti-ku. Dadajon, o'g'lingiz qanaqadir yuk mashinasini to'xtatib qolmoqchi bo'libdilar. Yuring, bolangizni emizing. O'rgildim. O'sha yashamagurdan o'lib qutulamiz chog'i. Hali gap yo'qdami? O'zini o'g'ling. O'zini oyog'iga bolta ursa. Ey xudoyim. Rossiya chegarasiga ham yetib keldik. Rostana? Здравствуйте. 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 Так, откуда едем? С Узбекистана. Что везем? Лимон, товарищ командир. Куда? Новосибирск. Кто в машине? Хозяин груза. С документами все в порядке? Вроде бы да. Сколько груза везете? Около 15 тонн. Хорошо. Зови его сюда. Здравствуйте, мужики. Здравствуйте. Здравствуйте. Это вам. Презент. Chalar qo'liga tushganga o'xshaymas. Yo'q. Qaytib aslanamiz. Qaytib kelamiz. Faqat to'xtamay Zubay ekan. Yo'q. Теперь придётся их наказать. Если пусть, то карма нам этого не простит. Уйдут сейчас, блин! Давай обгони! Зубейке, тохтамай! Это был солдат. Алло. Да. Хорошо. Все будет сделано. Опа, енді тоқтамасай болмайды, Элион. Они едут прямо в лес. Боря, ты меня слышишь? Не беспокойся. Мы их там загоним в тупик. Эх, ладно ты. О, она убьюли штору. Уши ердам онге бурим зубайке онге.
Браво! Такого я еще не видел, чтобы так дерзко уложить моих ребят. Хороший подарок для шефа. Лякса, браслетик один. А ты, Вася, возьми второго козла и за нами. Ну, хватит, хватит. Ведите в машину. Послушай, толстый, сколько можно тебя учить, а? А это кто? Кто это такой? А? Клякса, в чем проблема? Да ни в чем, шеф. Это Борин сюрприз, отказник с трассы. А на кой черт сюда притащили? Не могли на месте разобраться, что ли? Шеф, он всех наших уложил. Не может быть. Да, он не такой простак, как кажется. Он и кулаками неплохо машет. Он боец, вот, посмотрите. Ну-ка, дай посмотрю. Да, ты заинтриговал меня. Пойдем посмотрим на него. Вот этот, да? Боец. Да, босс. Ну, чемпион, рассказывай, кто ты такой? Говори. Меня зовут Ильер. Я привез товар. Я никому плохого не хочу. Мы тоже никому не хотим плохого. Отпустите меня. Мне нужны деньги. Для операции моей мамы. Ты почему моих ребят обидел? Если сумеешь показать себя, я отпущу тебя. Но не с пустыми руками. Если будет из тебя толк, дадим тебе кликуху «Азиатский тигр». Что скажешь, Клякса? По-моему, звучит. Нормально, шеф. Конечно, нормально. Пошли, Клякса. А как же товар? Где мой напарник? Это уже не твое дело. Покажешь себя, Кармен все устроит. Клякса, передай китайцу, пусть готовится к спаррингу. Хорошо. А ты, толстый, за него в ответе. Понял. Любаша! Познакомь его с нашими условиями. Конечно, папочка. Ну как тебе, азиатский тигр? Боец стойкий. Однако пропускает удары. Психологически он не готов. Но зато он ценный. Приведи его в порядок. Это дело поправимо. 3 дня срок. Не, мало, однако. На кой черт я тебя здесь держу? Работай, я сказал. Дела делай. Хорошо, босс. Лиза? Да, босс. Сделай мне крепкий кофе. Минутку. Ну что, чемпион, занимаешься? Знаешь, живым отсюда не уйдешь. Сука. Сейчас. Ты труп. Тихо, тихо, бугай. Остынь. Дай сюда. А то испортишь шкуру тигру. Кармен этого не простит. Я с тобой еще рассчитаюсь. Иди. Продолжай. Вызывали? Готовь тигра на спарринг с мурашом. Мы должны решить, кто сойдется с микробом. Не рановато ли? Он еще сырой. Время, деньги. Да еще Володя торопит. Поняла. Да, да. Обязательно. Папочка! Толстый говорит, товар реализован. Перед отъездом шофер хочет попрощаться с тигром. Дай им попрощаться. Можно.
Так что давай, действуй. Хорошо. Азиатский тигр, выйди, к тебе пришли. Минуту даю, не больше. Зубаяки. Омбо, мысан, уке. Яхши, юрпсыз ма. Рахмет. Яхши. Шля битті. Хош, хамасыны саттым. Пулы нем алдым. Енді кетсе болады. Зубаяки, сіз вақтын кеткезмей тез райет волей. Мен бұй ерді гаруге қолымын. Мен сізсіз қышлаққа қайсы юз білен барамын. Кемеге түшкәнді жаны бір дейшеді. Бірге келдейме, бірге кетеміз. Зубаяки, сіз қатыржым кет өрін. Ата-анамге тоғыры түшіндірарсыз. Рейс бұғанем қарзыны берін. Мен ортезін албатты етіп барамын. Фақат сіздің ілтимас. Елді илажын қылып, ата-анамге сауғы салам алейін. Хоп, айткенінде болады. Өз ең ұқтиат қыл. Хоп. Бұяғыдан қуатыр амей. Құда қаласы қамасы яқшы болады. Тез күнді дидар көршіміз. Боп түкке. Сау бол. Фақат ұқтиат бол. Хоп. Mana vafodor. Ikki hafta bo'ldi. Lekin o'g'limdan haligacha biron bir xabar yo'q. Ha, bir nimalar demoqchi bo'lasan u. Tiling yo'qda. Bilaman. Sen ham Elyorimni rosa sog'ingansan. Bir nima deding, onasi? Bugun biram yomon tush ko'ribman. Aytib bo'lmaydi. Yuragim juda ham g'ash. Menga qara onasi. Har bir ko'rgan tushi faqat yaxshilikka yo'yish kerak. Ma, Rayhonot, hidla o'tirasan. Ha, aytmoqchi bugun qizlaring, nevaralaringni hammasini to'plab seni ko'rgan kelishmoqchi. Ish bilan bo'lsa, bo'lmas xayolimdan ko'tarilay debdi. Unaqa bo'lsa O'zingiz bir qo'l bola osh qilib berasiz-da. Iya, ha uni bizda boqlaydigan onasi. Hozir boshlab beraman. Omon bo'ling. Ha, vafodor. Bor, aylanib kel. Sen ham zerikib ketding. Bor. Bor aka. Bor, bor. Oyjon, mana uzumlarni yib keldim. Baraka top, qizim. Oyjon. Ha, qizim. Ertaga qizlar Elyor akamni onasini ko'rgani borishmoqchi. Men ham borsam maylimi? Borsang yaxshi bo'lardi-yu, lekin ko'rganlar nima deb o'ylaydi, qizim? Axir boshing bog'liq bo'lsa, qizlardan ajralib qolamanmi? Qishloqdagilarning oldida sharmanda bo'lamiz-ku. Fatima qizlarni orasiga berkitib, ko'rintirmay olib ketaman, deyapti. Voy, toba ey. Nimalarni o'ylab topadi bu Fatima menga? Xo'p, deya qoling, oyjon. Bora qoling. Ha, mayli. Dadang kelsinlar, o'ylab ko'ramiz. Ma, idishlarni yuvib kelgin, qizim. Пора мальчика поставить на место. Да. Давай, давай. Быстрее, работай. Так, ты же можешь. Работай. Хорошо. Стоп. Отдохните, ребята. Алло. Привет, Кармен. Ну что, готовы твои ребята сражаться с моими бойцами? А? Да, мои готовы. Ты уверен? Хорошо. Тогда назначай день, ладно?
Так, давай в субботу. Я 50 тысяч ставлю за своего медведя. Согласен? Да, Володя. Я тебя понял, я подумаю. Ах, этот шакал ставит на кон 50 кусков за своего медведя. Ах, как не хватает сейчас Артура. Он не позволил бы со мной так разговаривать. Ты, Любаша, не вини меня. Артур не рассчитал силы и поплатился. Как же сломать этого медведя, а? Как же... На кого же поставить из своих ребят? Глянь на тигра, Кармен. Что случилось? Он дылду завалил. Да ты что? И бугая тоже. Третьего тоже загнал в угол. Ха. Хорошо. Тогда сообщи Володе, мы согласны на бой. Хорошо. Любаша, пойдем посмотрим на этого тигра. Вот этого я не ожидал от тебя. Ну, Мураш, ты все мои надежды закопал. Ну-ка, Элик, пойдем. Поговорить надо. Ты знаешь, я рискну поставить на тебя большие деньги. Будешь драться с медведем. Мне хочется, чтобы ты проучил это пугало. Он погубил моего зятя. И теперь моя Любаша одна воспитывает сына, понял? Мне будет страшно обидно, если ты проиграешь. Но знай, победитель забирает все, а проигравший останется в дерьме. Так что давай до субботы набери злости и растерзай этого микроба. Ради себя и меня, конечно. Я постараюсь. Не подведи меня. Русланчик? Да, мама. Иди поиграй. Хорошо. Эльёр. Что ты здесь делаешь? Знаешь, Эльёр, мне нужно тебе кое-что сказать. Я слушаю тебя. Славный мальчишка. Как его зовут? Руслан. Эльёр, ты не прислушивайся к Кармена. Я очень хорошо знаю своего отчима. Он будет держать тебя до тех пор, пока ты не будешь побеждать. Он надеется, что ты не проиграешь свой первый бой. В лучшем случае ты останешься калекой. Я знаю, на что способен медведь. Я видела его в бою. Удары очень сильные и мощные, но единственное, что может тебя спасти, ты должен его победить. Это хорошо. Почему? Если он слабый боец, Кармену не было бы смысла выставлять его против меня. Да, но ты же еще не готов. Ничего со мной не случится. Эльёр, я могу тебе чем-нибудь помочь? Нет. Я не отступлю от поединка. Я должен сражаться.
Люба, это неизбежно. Таков у меня принцип. Для меня честь важнее жизни. Буду болеть за твою победу. Знаешь, что бы ни случилось в субботу, Люба, это не важно. Единственное, помоги мне отсюда бежать. Руслан, идем, сыночек. Иду. Алло. Да, здравствуй, папа. Да, он в бассейне. Угу. Да, все идет по плану. Никого к нему не пускай. Он должен психологически подготовиться. Да, хорошо, поняла. А, вон он уже выходит из бассейна. Угу. Хорошо, все передам. Ладно, пока, пап. Вот это ваша форма. А номер 27 там. Удачи. Thank you.
Davom ettiramizmi? Nima deb o'yloding? Sharboyvachcha, bu eski qarzlaringni qachon uzasan? Uzamanda, esga solmay tur. Qochayotgan joyim yo'q-u. Bugun bir maza qilaylik. Mayli. Bu gal muhlat beraman. Kelishdik. O'yinga xotiningni tikding-a? Ha, agar yutqizib qo'ysang bormi? Yutqizsam-chi, sallaga qiz olib kelib beraman. Agar so'zimizdan chiqmasam, ana, mashina bilan xotin sallaga. Yaxshi. Gap bitdi. Endi buni gali. Tashla oshig'ingni. Gardgan. Uyin kuydi-yu, Sharip. Erkak bitta gapiradi. Qizni olib kelganingdan keyin kalitni olasan. Zo'r. Eshitmasin. Naq tiriklang burg'i chiqadi-ya. Mana qarang, balki maslih qilib aytgan. Yo'q, oyijon. Bunday qilib kelaman. Siz oyingizga boring. Sharif bilan o'zim gaplashaman. Hech qayoqqa chiqmang. Xo'pmi? Jim o'tiring o'sha yerda. Qo'sharmanda, endi nima qilaman? Ну что, непруха пошла. А ты сыграй со мной, если такой смелый. Я по мелочам не играю. Ты оплошал со своим медведем, Володя. Кичился медведем, но он ничего не смог сделать с моим тигром. Слабак ты, Володя, слабак. Тебе только остается шары катать. Ну-ну. Да, надул ты меня со своим тигром, оплошал я. Но мне хотелось бы вернуть то, что я потерял. У меня есть кое-кто против твоего бойца. Назначай день, о ставке договоримся.
Ты смотри, Володя, не потеряй последнего. Ты же знаешь, я не даю милости. А я у тебя милости не прошу. Посмотрим, кто кого. Удар! Еще! Удар! Еще! Удар! Еще! Удар! Еще! Удар! Эй, китаец! Да, босс! Приведи в порядок тигра. Скоро бой. Хорошо. Продолжай. Ладно. Удар! Давай! Сок, пожалуйста. Хорошо. Мне тоже. Ну что, как там наш уговор? Люба, чё молчишь? Ну? Я уже обо всем договорилась. С водителем, с машиной. Все будет хорошо. Когда? Потерпи еще немного. Осталось только кое-что утрясти. Маша, Джона Лучон. Алди, Алди. Шара, об келди ма? Ха, хазырча мана шуны об турларинг. Агар кам болса яна об ке бераман. О, йигит. Бу нима? Бой берген нарсен кана? О. Nima deyotganingni bilasanmi o'zi? 50,000. Ko'pida. Nima? 50,000? Eski qarzlaring esingdan chiqdimi? Mayli. Sen uchun 40,000. Soat 10 gacha olib kelsang, olib kelding. Olib kelmasang, xotining bilan mashinang bizaga qoladi. Hisob. Tushundingmi? Bor. Dilobar. Labbay, dadajon. Ketyapsizlarmi? Qayoqqa, oyijon? Dilobar, qizim, biz dadang bilan Guliston qishlog'iga o'rtoqlarnikiga to'yga ketyapmiz. Sen qo'rqmay o'tirgin, xo'pmi? Xo'p. Fatima o'rtog'inga tayyorlaganmisan? Fatima kelaman degan. Xotirlamasdan borib kelinglar. Ha, bo'pti. Ikkalanglar zerikmay, ehtiyot bo'lib o'tiringlar. Xo'p, yaxshi borib kelinglar. Faqat eshikni qulab o'tir. Thank you.
Вот паспорт. Так. На улице ждет машина. Иди. Кимо? Фатима? Семсон? Қаздым, енді яманы дейсен, яқым орбасаны орында өліп кетесен, осын тәлі. Qorong'ida bir o'zing qaytishga qo'rqmaysan, a? Yo'q, qo'rqmayman. Bora qol bo'lmasam, chop. Dilobar? Dilobar? Dilobar, uxlab qoldingmi? Dilobar, qayerdasan? Ya, dugonajon. Bu yerda nima qilyapsan? Senga nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Dilobar, gapirsang-chi, nima bo'ldi senga? Sharif, meni hayotimni bo'g'adi. Nima deyapsan, Dilobar? Voy, o'lmasam. Endi nima bo'ladi? Hozir, o'rtajon, hozir yig'lamagin. Hozir. Men hozir borib, doktor opani chaqirib kelaman. Siz shu yerda qimirlamay o'tirib turing. Tezda qaytaman hozir.
ожидал от тебя, сука. Найдите мне его из-под земли. Assalomu alaykum. Voy. Iya. Voy, keldinglarmi? Assalomu alaykum, xola. Salomatmisiz? Keling, keling. Holingiz yaxshimi? Tuzuk bo'lib qoldingizmi? Yaxshi, xudoga shukr. O'g'lim qani? Ish chiqib qoldi. Xudo xohlasa ertangidan kelib qoladi. Iya, iya, keling. Assalomu alaykum. Bormisiz, uka? Voy. Qanday turibsiz? Sog'-salomat yuribsizmi? Salomatingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Kelyor qani? Bilasizmi, bir ikki kundan keyin keladi. Ish chiqib qoluvdi. Nimaga siz bilan kelmadi? Ko'nglim sezib turibdi bir nima bo'lgan. Yo, onajonisi, sen xavotirlanma. Sog'lig'i yaxshimi ishqilib? Tashlanmanglar, toppasog' o'g'lingiz. Xolajon, u sizga mana bu sovg'alarni berib yubordi. Mana buni. Shunaqami? Baraka topsin. Ana onajonisi, sen bekorga xavotirlanyapsan. Senga ro'mol berib yuboribdi, menga pul berib yuboribdi. Bolam, boshqa yurtlarda qolib ketdi. Unaqa dema. O'zingni bos. Zubay o'g'lim, bir piyola choyga qalaysiz. Amaki, yuring, rahmat. Amaki, raisga beradigan ozgina pul bor edi. Shuni berib kelay. Mayli. Otboy. Labek. Nosirboynikiga janozaga chiqing. Kim? Qizi Dilobar vafot etdi. Nima? Hop, mayli. Voy. Roziya opa, sizga nima bo'ldi? Roziya. Roziya, nima bo'ldi senga? Onajonisi. Roziya, menga qara. Onajonisi. Roziya, voy, meni qo'rqitma onajonisi. O'g'lingga nima deyman?
Sharap, ukang. Uch kundan beri uyda yo. Odayı tamam kıldı bu bolamana. Hop. Hop. Şunarlı. Hadi yedi barışadı. Jinoyat qidiruv bo'limidamiz. Siz hibsga olindingiz. Bu abla xo'g'lini dastidan qishloqda bosh ko'tara olmay qoldim. Nega? Hamma ikki janazamni ovora. Sen chiqsang o'lasanmi? Hozir chiqaman. Zulfiya xona. O'g'lingiz taloq qilgan xotinga bu uyda nima bor? O, menga qara. O'sha kelinni olib kelmasang, sen ham kelmagan bu uyga. Shu deymi? Bor. Toba. Chekilib yursin sen. Ona bola odai tomon qildilar meni. Madaniyatga borasmi? Yo'q. Madaniyatga chob olib qo'ying, o'tiring. Shu yerda to'xtating. Xudo sabr bersin. Rahmat. Alloh sabr bersin. Alloh sabr bersin, aka. Rahmat. Geliyor. Onam yaxshi mi? Nega indamaysizlar? Onangni berib qo'ydik o'g'lim. Bir bari ham saqlab qola olmadik. Amin. Bifozlik va kalamak bir rahmatiga arhamo. Allohu akbar. O'g'lim. Bu Allohning irodasi. Hadib siqilaverma. Uyga bor o'g'lim, uyga. Allohim, endi nima qilaman? Bu nabaqor o'g'il qaddimni bukib qo'ydi-ku. Qaysi gunohlarim uchun menga bu kunlarni ravo ko'rding? Ey yaratgan egam,
Şu kışlağına başından deyip gerdeyip yürever gereken ben. Oz balam beni isnatke koysa ya. Dodumni kimga aytaman? Kimga? Hali o'n gulidan bir guli ochilmagan Dilobar bilan Roziya opani yaqinlarini ko'ziga qanday qarayman? Gunohlarimni yuvishga o'zing madad ber. Meni kechir. Rabbim. Meni kechir. Son bo'ldi yo'lingga qara tunlarni o'tkazdim men yulduz sana ko'nglim gulshanlari yonmoqda yorib fasli bahorimda kuz shivirlaydi Asli baharımda kuş şürleydi Çil çil simdi bilir kündül küzesi Köp hatarlı iken hayat küçesi Egemden soraldım kadır keçesi Baharımda kuş şürleydi Fasli baharımda kuş şürleydi Gözüm kara, künlüm yara, gözüm nam Pasta zemin küp değiller yıldız kara Künlüm kara
Oğlum. Ha? Gel ki. Tinchlik mi dedi? Rossiyalı bir adam sorup gitti seni. Zübeyir'den var ya. Kim bakayım?